2022 yılın başından işe çürülgen Uzbekistan GTL zavodu da bugünge kelip toza gazdan en ekologik toza yonilgi işlep çıkarış yolga koyuldu. Zavod işlep çıkarayotgan yonilgidan sayyoramızın en soğuk ülkelerde ham bemalol faydalanış mümkün. Şu sebeple dünyada atigi 5'teden bittesi bo'lgan bu zavod mahsulotlari sekin asta Avrupa ve Şimali Amerika devletlerini zapt etyapti. Qashqadaryoning G'uzor tumanida joylashgan muhtasham zavod hududiga o'tkazilgan press tur davomida bosh direktor Alisher Bahodirovning o'zi zavoddagi ishlab chiqarish jarayoni va kelgusidagi rejalari haqida gapirib berdi. Hozir kunda zavodimiz kuniga 1000 tonnadan ziyod dizel yoqilg'isi chiqarib turibmiz. Mana xabaringizlar bo'ldi, ko'rsatdik ichki bozorda va eksportga bo'lgan talab qanchalar oshib borayotgani, ichki bozorda talabi keskin oshgani, raqobatli bozor bo'lsa ham, ochiq bozorda hozir kunda O'zbekistonga bemalol import qilish mumkin dizelni. Raqobatli bozorda ham O'zbekistondagi asosiy mahsulot ishlab chiqaruvchi va mahsulot sotuvchi bo'lib O'zbekiston GTL zavodi mahsulot bo'lib turibdi. Shu kunning o'zida eksportga ham, Yevropa bozorlariga ham, Markaziy Osiyo bozorlariga mahsulotimiz ketib turibdi. Hozir kuniga 1100 tonnaga yaqin dizel chiqarayotgan bo'lsak, talab natijasida biz buni 2 barobar oshirish niyatimiz bor qisqa muddatda. Ya'ni 2000 tonnaga yaqin kuniga dizel chiqarishni o'zimizga reja qilib qo'yganmiz. Vaqt bo'ldi, bir necha oy oldin kuniga 500 tonna mahsulot ham, 300 tonna mahsulot ham sotilmasdi. Mana hozir ko'rdinglar, kuniga 2000 tonnadan ziyod mahsulot sotishga erishdik va shu kungacha ham qoldiq bo'lib yig'ilib qolgan har ham zavodda o'zida, ham neft bazalarida 100 ming tonnadan ziyod mahsulotimiz qoldiq bo'lib turibdi. Shuni hammasini sotishga erishdik, sota oldik va asosiy masala mahsulot ishlab chiqarish qanchalar qiyin bo'lsa, mahsulot sotish undan ham qiyin. Ya'ni bozori ketidan yurishga majburmiz va yaxshi o'zgarishlar natijasida mana prezidentimiz Ozarbayjonga borganlarida bizaga o'rta logistik koridordan foydalanish imkoniyatini kelishib keldilar va natijada biz mahsulotimizni uzoq temir yo'l orqali Estoniyagacha Yevropaga sotgan bo'lsak, hozirgi kunda to'g'ridan-to'g'ri Turkmaniston orqali Ozarbayjonga, Kaspiydan o'tib, Gruziyadan butun Yevropaga va nafaqat Yevropa, boshqa davlatlarga ham bemalol sotish imkoniyatiga ega bo'ldik. Hozirgi kunda oyiga 30 ming tonna eksportga salohiyatimiz bor, ya'ni xaridorlarimiz oyiga 30 ming tonna bersak ham shu bozorlarda mahsulot olishga tayyor. Mahalliy bozordan tashqari. Mahalliy bozordan tashqari. Mahalliy bozorda mana GTL zavod ishga tushgan payti mahalliy bozorda dizelni birjadagi o'rtacha narxi 15,5 million turgan bo'lsa, ba'zi bir kunlar narxi 18 millionga ham chiqib ketuvdi. Hozir kunda o'rtacha 9,5 million so'mdan sotyapmiz. Ichki bozorda, raqobatdosh bozorda mahsulotni bozori to'yintirishi, mahsulotda ichki narxi davlat o'zgartirib emas, bozor tamoyillari asosida tabiiy o'zgarish natijasida narxi tushib kelishi bu shu kungacha. Hozir eksportga sotayotgan narximiz shu kecha kunduzda 750 dollardan yuqori mahsulot narxi sotyapmiz. Yevropaga yetib borguncha mahsulotimiz 900 dollardan oshyapti. Chunki bizada juda ham oltin gugurt miqdori juda ham kam bo'lgan, o'ta tozalikdagi sintetik suyuq yoqilg'i ishlab chiqariladi. Yevropa talablarida bunaqa mahsulotga talab kattaligi Yevropa ekologik normalari dunyodagi eng talabchan normalardan biri hisoblanadi va bunaqa toza mahsulotni olib, oddiy dizelga aralashtirib qolgan dizelni ham sotish imkoniyati yaraladi ularda. Shuning uchun bizani mahsulotimizga talab mundoq olib qarasa o'zimizdan ko'ra Yevropada yaxshiroq baholanmoqda va kattaroq. Biz o'zi O'zbekiston GTL yiliga 700 ming tonnadan ziyod dizel ishlab chiqarishga mo'ljallangan loyihamiz va 300 ming tonnaga yaqin kerosin ishlab chiqarishga mo'ljallaganmiz. Qayd etish lozim, zavod Shortan gaz konlari hududida qazib olinayotgan gazni chuqur qayta ishlash maqsadida barpo etilgan. Bu yerdagi gaz zaxiralari yana bemalol 25 yilga yetishi hisoblab chiqilgan. Zavodning yonginasida joylashgan Shortan gaz kimyo majmuasida gaz fraksiyalarga ajratilgach, eng toza metan O'zbekiston GTL ga yo'naltiriladi. Bu yerda sintez qilish yo'li bilan sun'iy dizel, sun'iy aviakerosin, nafta va boshqa mahsulotlar ishlab chiqariladi. Zavod ishlab chiqargan mahsulot oltin gugurt va boshqa qo'shimchalardan to'liq tozalangani bois ularning rangi suvdek shaffof bo'ladi va hidi ham bo'lmaydi. Shu sababli juda sovuq haroratlarda ham quyilib, qotib qolmaydi. Bizga hikoya qilib berishlaricha zavodda yozgi, qishki va arktik dizel ishlab chiqarilmoqda. Yozgi dizel -5 darajada foydalanish mumkin bo'lsa, qishki dizel -35 darajagacha qotib qolmaydi. Arktik dizel esa -55 daraja haroratga ham dosh beradi. Biz zavodning laboratoriyasida ham bo'ldik. Bu yerda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar paydarpay tekshirilib, belgilangan sifatga muvofiqlik sinovidan o'tkazib turiladi. Bizning laboratoriyamiz asosan 3 qismga bo'lingan.
fizik kimyoviy tahlillar xonasi, neft mahsulotlari tahlillar xonasi va suv analizlari xonasiga bo'lingan. Har bir priborimiz o'zini maqsadi bo'yicha yo'naltirilgan. Keyingi priborlarga o'tadigan bo'lsak, bular asosan gazli xromatograflar hisoblanadi. Gaz xromatograflari asosan zavodga kirib kelayotgan texnologik jarayondagi barcha gaz mahsulotlari tarkibida kerakli bo'lgan analizlarni, demak, amalga oshirib beradi. Komponentlarda bo'ladimi, tarkibidagi qandaydir bir sera yoki boshqa komponentlarni ko'rish kerak bo'ladimi, hammasini aniqlab berishga mo'ljallangan. Namunalarni eng sovuq haroratda qotib qolmasligini sinovdan o'tkazish 45 daqiqa talab qilar ekan. Sinovdan o'tayotgan namuna minus 38 daraja haroratga dosh berayotganining guvohi bo'ldik. Oldingi sinov esa minus 58 darajada to'xtatilgan. Ayni paytda zavod to'xtamasdan 2 smenada faoliyat ko'rsatmoqda. Unda 1000 nafar xodim ishlayapti. Ularga 4 mahal bepul issiq ovqat beriladi. Zavodga tashish uchun transport qatnovi yo'lga qo'yilgan. Avtobuslar ham shu zavodda ishlab chiqarilayotgan dizeldan foydalanar ekan. Eng qizig'i 130 gektardan ortiq maydonni qamrab olgan zavod hududida ishchilar velosipedlar yordamida harakatlanishar ekan. Buning uchun alohida velo yo'laklar ham qurib qo'yilgan. Zavod mutlaqo chiqitsiz ishlaydi. Hattoki hosil bo'lgan qaynoq bug' bekorga ketmaydi. Bug' shu yerdagi turbinalarga yo'naltiriladi va 86 megavatt elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Bu esa zavod iste'mol qilayotgan quvvatdan oshadi. Ortiqcha energiya qolgan iste'molchilarga yo'naltirilar ekan. Shunisi e'tiborliki, prezident tashabbusi bilan zavod kimyo texnologiya sohasida mutaxassis yetishtirayotgan oliy ta'lim muassasalari bilan ta'lim klasteriga birlashtirilgan. O'zbek neft-gaz va Uzbekistan GTL bilan 2-yinchi yildirki mana shunday oliygohlardagi eng fidoi o'qituvchilar aniqlanib, ularga rag'batlantirish sifatida pul mukofotlari topshirib kelinyapti. Ovoz berish jarayoniga rektorlar aralashmaydi. Talabalarning o'zi ijodkor, o'z kasbini sevadigan va bilim beradigan o'qituvchilarni aniqlab beryapti. Zavod majlislar zalida ana shunday o'qituvchilarni taqdirlash marosimi o'tkazildi. Qashqadaryo viloyati hokimi Murodjon Azimov va Uzbekistan GTL bosh direktori Alisher Bahodirov 13 nafar o'z kasbiga fidoi o'qituvchiga mukofotlarni topshirishdi. Bu o'qituvchilar ta'lim berayotgan yoshlar kelgusida neft va gaz ishlab chiqarish sohasi, xususan zavodga ishga qabul qilinadi. Chunki neft-gaz kimyo sanoati iqtisodiyotimiz lokomotivlaridan biri. Kelgusidagi loyihalarga yetuk kadrlarni tayyorlab borish, ularni amaliyotda tajribasini oshirish ham soha strategiyasidan biri qilib belgilangan. Jurnalistlar uchun o'tkazilgan matbuot anjumanida bosh direktor yana savollarga javoblar berdi. Xususan korxona tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulot nega Afg'onistondan qaytarilgani, mahsulotni o'tkazish qiyinchiliklari, zavod nega hozircha yarim quvvati bilan ishlayotgani, uning ishlab chiqarishdagi bir qismi Amerika kompaniyasiga sotilgani, kelgusida yana qanday loyihalar amalga oshirilishi haqida gapirdi. Yiliga 300 ming tonnadan ziyod kerosin ishlab chiqara olamiz. Bu kerosin 100% sintetik kerosin. Amaldagi standartlar bo'yicha dunyoda hali hech qayerda 100% sintetik kerosin ishlatilmaydi. O'zbekistonda ham yarim sintetik kerosin ishlatiladi, ya'ni 50-50 aralashmasi kerosinni. Buxoro neftni qayta ishlash zavodida yana shuncha kerosin qo'shiladi. Aytmoqchimanki, O'zbekistonning potensiali 600 ming tonna kerosin ishlab chiqarish O'zbek nefti gaz shu kunda quvvatiga ega. Lekin hali O'zbekistonda uncha ehtiyoji yo'q. Biz yillik o'rtacha o'ylaymizki, 100 ming tonna kerosinni hozir kundagi aviakompaniyalar ehtiyoji to'liq qoplaydi. Keyingi yildan ozgina-ozginadan eksportni ham hozir bir probni qilib ko'ramizda, keyingi yildan eksport bozorlarini rivojlantiramiz degan umiddaman. Bizada umrimizda birinchi marta shu sintetik yoqilg'ini o'tgan yili sentyabrda ishlab chiqarishni boshlagan bo'lsak, joriy qilish uchun turli xil dvigatel va samolyot ishlab chiqaruvchi kompaniyalarni ishladik. Albatta, har qanday yoqilg'ini ishlatish uchun IATAning ruxsati kerak. Chunki Boeingga yoki Airbusga yoki Bombardierga yoqilg'i quyish uchun hamma tan olgan, butun dunyo tan olgan. Chunki butun dunyo samolyotlari keladi, qo'nadi, tan olgan bo'lishi kerak. O'sha protsedurani o'z vaqtida loyiha boshlanganda boshlagan edik. Mana qanday turdagi yoqilg'i chiqarishimizni hamma xususlarini bergan edik. Shuni hammasini natijasida o'tgan yil oktyabrdan beri O'zbekistondagi har qanday samolyot uchayotgan yoqilg'isi yarim sintetik yoqilg'ini ishlatyapti. O'zbekistonga mana shu yillar mobaynida ko'rgan bo'lsanglar, shu kecha kunduzda ham turli xil davlat rahbarlari kelib ketyapti. Hammasi samolyotlarda keladi. U samolyotlarga yoqilg'i quyish kerak. O'sha yoqilg'ini bir qismi shu zavodda chiqqan GTL yoqilg'isi va bu eng yuksak baho hodisa bo'ladi, chunki xavfsizlik tizimidan o'ta olgan darajaga erishganmiz.
hammaga shov-shuv bo'lib ketuvdi. O'sha paytda raisimiz Bahodir Bahrom shortan deydilar. Press tur bo'lib turuvdi. Shu savol ham ko'tarildi. Nimaga qaytarib yubordi degan Afg'oniston savol. Afg'onistonda hatto buni dizel emas, neft deb o'ylab ham qaytarildi. Hamma yoqqa neft, O'zbekistonga neft qaytib kelyotdi. O'zbekiston neft eksport qilmaydi. O'zi biz import qilamiz neft. Dizelimizni olgan treyderlardan biri Afg'onistonga olib sotgan. Olib borib, rastamurshga qilib bozor kiritaman desa O'zbekistondan olib chiqib ketgan eksport qilib. Unaqa standart yo'q Afg'onistonda uni rastamushka qilishgan. Mahsulotni ko'ryapti, ko'rdinglar, suvdek toza, bunaqa dizel bo'lishi mumkin emas. Hidi ham yo'q deyarli. Ishonmagan avvalda uni dizelligiga. Keyin trader bizaga chiqdi, mahsulot sota olmayapman, nima aytdim? Biz Afg'onistonga sotganingizdan xabarimiz yo'q, lekin ular bunaqa standart yo'q dedik. Afg'on standart agentligi rahbariyati keldi. Bizaga ham tushuntiringlar, bu nima mahsulotni ko'rsatdik, tushuntirdik. Hozir O'zbekiston standart agentligi bilan ishlayotgan bo'lsa kerak, Ag'bos standart agentligi, lekin bizaga uje uncha qizig'i ham qolmadi u bozori. Chunki bozor dizelga to'yingan-da, mana aytganimda ichki bozorda 600 dollardan qimmat emas narxi. Afg'onistonda ham hech kim 1000 dollardan dizel olaman deb kutib turgani yo'q. Undan ko'rasi Yevropaga sotganimiz ham bizaga osonroq, ham ularda zamonaviy standartlar bor. Ham tezroq, ham daromadliroq bo'yapti. Shuning uchun mana mashi bozori bizaga kirib kelishi, mana qancha mahsulot sotganimiz, probni 1000 tonna sotib ko'ruvdik, keyin ketdi. Mana hozir AQSh ham, Yevropa davlatlari ham mashi o'rta koridor orqali bizadan dizel mahsulotlarini sotib o'yapti. Zavodda ishlab chiqarilayotgan dizel narxi ichki bozorda 1 yil ichida qariyb 2 barobarga arzonlashgani qayd etildi. Ayni paytda ishlab chiqarilayotgan mahsulot uchun yangi iste'mol bozorlarini topish bosh vazifa. Buning uchun mahsulotni yangi yo'nalishda jahon bozorlariga eksport qilish yo'lga qo'yilyapti. Qisqasi, Uzbekistan GTL neft-gaz sanoati sohasida eng so'nggi muvaffaqiyatli loyihalardan biri. Bu yerda sifatli mahsulot ishlab chiqarish bilan cheklanmasdan, sifatli kadrlar tayyorlash ham yo'lga qo'yilgani, uning davlatimiz taraqqiyotiga qo'shayotgan eng katta ulushlardan biri deyish mumkin.